yaxshi kayfiyatda dasturlar. Assalomu alaykum. O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini davom ettiradi. Xabaringiz bor, kuni kecha inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasining milliy strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmonga davlatimiz rahbari imzo chekdi. Milliy strategiya insonlar turmush darajasi va farovonligini oshirishning eng muhim va zaruriy shart sifatida O'zbekistonda inson huquqlari va erkinliklarini ta'minlash bo'yicha izchil olib borilayotgan davlat siyosatini amalga oshirishning asosiy vazifalari va yo'nalishlarini belgilab beradi. Yaxshi bilasiz, 1993-yil 25-iyun kuni Vena shahrida bo'lib o'tgan inson huquqlari bo'yicha umumjahon konferensiyasida qabul qilingan Vena deklaratsiyasi va harakatlar dasturida har bir davlatga inson huquqlarini himoya qilish va rag'batlantirishni yaxshilash uchun milliy harakatlar rejasini, strategiyasini ishlab chiqish maqsadga muvofiqligini masalasini ko'rib chiqish tavsiya qilingan edi. Bugungi kunga kelib jahonning 40 dan ortiq davlati o'zining inson huquqlari bo'yicha milliy strategiyasi rejasini qabul qilgan. Inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi matbuot xizmatining ma'lumotlariga ko'ra, milliy strategiya loyihasini ishlab chiqish jarayonida 50 dan ortiq davlat organlari, idoralari va notijorat nodavlat tashkilotlaridan 300 dan ortiq taklif olindi. Ulardan 200 ga yaqini loyihani takomillashtirish uchun qabul qilindi. Shuningdek, milliy strategiya loyihasi jamoatchilik muhokamasi uchun regulation.gov.uz saytida joylashtirildi. Loyiha yuzasidan 30 dan ortiq milliy elektron saytda, 10 dan ortiq xorijiy saytda ijobiy munosabatlar bildirildi. Ushbu muhim hujjat, unda ko'zda tutilgan jihatlar haqida to'laqonli fikr yuritish maqsadida bugun studiyamizga Adliya vazirligi inson huquqlarini himoya qilish boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Umidjon Shodiyevni taklif qilganmiz. Umid aka, dasturimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Umid aka, ushbu farmonni qabul qilish zarurati haqida dastlab suhbatlashsak, bunga qanday bir munosabatlar, qanday bir jiddiy bir turtkilar sabab bo'lgan? O'zbekiston Respublikasini 2017-2021 yillarda rivojlanishining 5 ustuvor yo'nalishlaridan kelib chiqadigan harakatlar strategiyasini ilm, ma'rifat va raqamli iqtisodiyot rivojlanishi yilida amalga oshiriladigan davlat dasturi doirasida davlat dasturi hamda 2020-yil 24-yanvarda Oliy Majlisga qilgan murojaatlari asosida ishlab chiqildi. Ushbu inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasining milliy strategiyasi, ya'ni yurtimizda inson huquqlarini himoya qilish va ularning erkinliklarini ro'yobga chiqarishda davlat siyosatini amalga oshirishni asosiy vazifalarini belgilab beruvchi hujjat hisoblanadi. Shu o'rinda ta'kidlash joizki, bugungi kunga qadar yurtimizda aynan inson huquqlari sohasida amalga oshiriladigan yagona bir konseptual dastur yoki bir strategik hujjat sifatida biron bir dastur qabul qilinmagandi. Shularni barchasini inobatga olgan holda inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasining milliy strategiyasi qabul qilindi. Umid aka, aynan ushbu strategiyani qabul qilishda qaysi davlatlarning o'sha xorijiy bir tajribalari o'rganildi, chuqurroq bir muhokama markazida bo'ldi? Aynan qaysi bir davlatlar tajribasini biz O'zbekistonga implementatsiya qildik? Mana shular haqida ham bir tushuncha bering. Qonun loyihasi ishlab chiqayotganda yuqori ta'kidlab o'tganingizdek, bir qancha vazirlik idoralari bilan hamkorlikda ishlar olib borildi. Xalqaro tashkilotlardan fikrlar ham inobatga olindi. Bir qator nodavlat, notijorat tashkilotlarining fikrlari ham inobatga olindi. Rivojlangan davlatlarni bu sohadagi tajribalari hamda qonun hujjatlari o'rganilib, mamlakatimizni huquqiy tizimdan kelib chiqqan holda, bularni hammasini mujassamlashtirgan holda mazkur farmon loyihasi tayyorlandi hamda milliy strategiyani amalga oshirishda yo'l xaritasi ishlab chiqishda ham inobatga olindi. Demak, farmon bo'yicha inson huquqlari bo'yicha xalqaro shartnomalar normalarini bajarish bo'yicha mas'ul davlat organlari va tashkilotlariga qandaydir bir yo'nalishlar ham belgilab berilgan bo'lsa kerak. Ushbu yo'nalishlarni bir tartiblari qaytarib bir joriy qilinadi. Mana shular haqida ham tushuncha bering. Farmonga asosan O'zbekiston Respublikasining inson huquqlari sohasida qabul qilgan xalqaro shartnomalaridan kelib chiqib, ularni amalga oshirishda bevosita mas'ul bo'lgan davlat organlari va davlat tashkilotlariga bir qator yo'nalishlar belgilab berildi. Ya'ni birinchisi, bu xalqaro tashkilotlar tomonidan inson huquqlari sohasida bildirgan takliflarini so'zsiz ro'yobga chiqarish. Ikkinchisi, bu Birlashgan Millatlar tashkilotining inson huquqlari bo'yicha ustav organlari va shartnomaviy qo'mitalarining tavsiyalarini bajarishga to'sqinlik qilayotgan sabablarni va ularni oldini olish bo'yicha zarur choralarni ko'rish maqsadida tegishli chora-tadbir rejasini ishlab chiqish hamda O'zbekiston Respublikasi inson huquqlari bo'yicha xalqaro majburiyatlarni bajarish sohasida jamoatchilik palatasi va fuqarolik jamiyat institutlari bilan hamkorlik qilish kabi yo'nalishlar belgilab berildi. Shu bilan birga farmonda bir qator tartiblar ham joriy etilmoqda. Ya'ni inson huquqlari bo'yicha milliy markazga milliy strategiya hamda harakatlar dasturini ijrosi doirasida hamda yo'l xaritasini ijrosi bo'yicha amalga oshiriladigan
tegishli banklarga mobil vosita mas'ul bo'lgan vazirlik va idoralardan ma'lumotlarni muntazam ravishda o'rganib tahlil qilib borish, inson huquqlari sohasida xalqaro hujjatlardan kelib chiqib tahliliy ma'lumotlarni o'z veb-saytlarida yoritib borish, inson huquqlari himoya qilish sohasida qabul qilingan xalqaro hujjatlardan kelib chiqib O'zbekistonda amalga oshirilayotganligi natijalari bo'yicha hamda milliy strategiya va yo'l xaritasini ijrosi bo'yicha umumlashtirilgan tahliliy ma'lumotlarni O'zbekiston Respublikasi Prezident administratsiyasi hamda Oliy Majlisga kiritib borish yuklatilgan. Oliy Majlisga bir qator tavsiyalar ham berilgan, ya'ni inson huquqlari sohasida xalqaro majburiyatlarga rioya etilishi bo'yicha parlament komissiyasini tuzish, har chorakda milliy strategiya va yo'l xaritasini ijrosi bo'yicha tegishli vazirlik va idoralarning rahbarlarini axborotini tinglab borish hamda tanqidiy muhokama qilish, shuningdek Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar xalq deputatlari kengashlariga o'sha tegishli hududdagi davlat tashkilotlarini rahbarlarini milliy strategiya hamda yo'l xaritasining o'sha hududlarda ijro etilishi bo'yicha axborotni tinglab borish tavsiya etilgan. Bundan tashqari farmonda inson huquqlarini himoyasi uchun ko'krak nishoni joriy etilyapti. Har yili inson huquqlari xalqaro inson huquqlari kunida topshirish rejalashtirilgan. Shu bilan birga har 2 yilda bir marta inson huquqlari bo'yicha Samarqand forumi o'tkazilishi belgilab berildi. Barcha davlat ta'lim muassasalarida bola huquqlari, ayollarning huquqlari, inson huquqlari kabi o'quv kurslarini joriy etish ko'rsatib o'tilmoqda. Umid aka, milliy strategiyani amalga oshirish bo'yicha 78 banddan iborat yo'l xaritasi ishlab chiqildi. Aynan ushbu yo'l xaritasiga qanday bir muhim vazifalar kiritildi? Ular qay tartibda amalga oshiriladi endi? Yo'l xaritasi 5 ta asos yo'nalishlarga bo'lindi. Ya'ni birinchisi bu shaxsiy va siyosiy huquqlarni himoya qilish sohasi. Ikkinchisi bu iqtisodiy, ijtimoiy, madaniy huquqlarni himoya qilish, barqaror rivojlanish sohasi. Uchinchisi inson huquqlari erkinliklarini sohasidagi xalqaro standartlarni implementatsiya, qonunchilikka va huquqni qo'llashni implementatsiya qilish masalasi. To'rtinchisi inson huquqlari sohasidagi huquqiy savodxonlikni oshirish. Va beshinchisi inson huquqlarini himoya qilish sohasidagi xalqaro mintaqaviy tuzilmalar, xorijiy tuzilma mamlakatlarining inson huquqlari bo'yicha milliy institutlar bilan hamkorlikni rivojlantirish. Bular qay darajada aynan amalga oshiriladi? Dasturga muvofiq 10 dan ortiq qonun loyihalarini ishlab chiqish nazarda tutilgan. Shu jumladan teng muomala qilish va kamsitmaslik to'g'risida, bepul yuridik yordam olish to'g'risida, xususlashtirish to'g'risida, O'zbekiston Respublikasi ommaviy tadbirlar to'g'risida, favqulodda holat to'g'risida kabi qonun hujjatlarini qabul qilish nazarda tutilgan. Shuningdek, bir qator konsepsiya va dasturlar ham nazarda tutilgan. Masalan, 2021-2025 yillarga mo'ljallangan O'zbekiston Respublikasining gender tengligi strategiyasini ishlab chiqish, kambag'allikni qisqartirish dasturi hamda aholini ijtimoiy himoya qilish konsepsiyasini ishlab chiqish kabi loyihalar nazarda tutilgan. Bundan tashqari, dasturda sudlarning mustaqilligini yanada ta'minlash, advokatura institutini yanada takomillashtirish, sud jarayonida tenglik va tortishuvchanlik prinsipini yanada joriy etish, xususiy mulk daxlsizligini kafolatini ta'minlash, shu jumladan tadbirkorlik subyektlarini iqtisodiy huquqlarini va qonuniy manfaatlarini himoya qilish kabi masalalar nazarda tutilgan. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasining xalqaro majburiyatlaridan kelib chiqib, mas'ul bo'lgan davlat tashkilotlarini, mas'uldor shaxslarini mas'uliyatini kuchaytirish masalalari ham o'rin tutgan. Nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlari va manfaatlarini doimiy tarzda monitoring qilib borish belgilab o'tilmoqda. Davlat xizmatchilari, tibbiyot xodimlari va ta'lim muassasa xodimlarini majburiy mehnatga jalb qilinishini to'laqonli bartaraf etish bo'yicha samarali chora-tadbirlarni belgilash nazarda tutilmoqda. Inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasining milliy strategiyasi hamda yo'l xaritasi bu inson huquqlarini himoya qilishda kelgusida yangi bir pog'onaga olib chiqiladi. Ya'ni bu xalqaro hamjamiyat tomonidan umumiy e'tirof etilgan prinsiplardan kelib chiqilgan holda, shuningdek O'zbekiston tomonidan qo'shilgan hamda ratifikatsiya qilingan qonun hujjatlarini amalga oshirishda o'z ijobiy natijasini beradi. Umid aka, rahmat. Dasturimiz avvalida, suhbatimiz avvalida e'tirof etganimizdek, ushbu hujjat juda katta bir insonlarimizni, aynan mamlakatimizda bugun yuzaga kelayotgan katta bir
taraqqiyot bosqichida juda katta bir huquqiy mexanizm bo'lib xizmat qiladi. Aynan mana shunday bir tushunchalar bilan bugun dasturimizga tashrif buyurganingiz uchun, bizga to'laqonli bir ma'lumotlar berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda ko'rsatuvimizga yakun yasasak, xush kelibsiz. O'zbekiston 24 telekanali esa o'z dasturlarini davom ettiradi. Voqealar rivojini bizda tomosha qiling, e'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.